Maide suresinin 77. ayette Allah Subhanahu Teala dedi ki: "Kul ya ehlel kitab la taglu fi dinikum gayra'l hak." Ayting ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ey ehli kitaplar, ey ehli kitaplar, la taglu fi dinikum gayra'l hak, dininizde nahak guluk etmeyinizler. Dininizde nahak guluk etmeyinizler deyip Allah Teala guluk etmekten ehli kitaplarını kaytardı. Şu ayetin tefsiri de Tabiinlerden Katade rahimehullah ne degen ekenler, dininizde guluk etmeyler degeni yekul la tebtedi'u bid'at payda kımeyler, yani dinilerde bid'at amellerini payda kımeyler degen manada tefsir kıyken ekenler. Bunu İbn-i Munzir, İbn-i Ebi Hatim rahimehullahlar şu Katade rahimehullah'tan ne kılışken bana şu eserini ne kılışken. Hakikatte özü aslı köp bid'atlarını payda buluşunun sebebi guluk etiş. Biz bidat nima? Dinda qo'shimcha mi? G'oliban dinda qo'shimcha kiritish, yangi amal paydo qilish, bu o'sha g'uluv ketishdan paydo bo'ladi. G'uluv ketish bilan bo'ladi. G'oliban aksar bidatlar shu sababi g'uluv ketish hisoblanadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dedi: "Va alaykum bi sunnati va sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyina min ba'di." Meni va hidoyatda bo'lgan xulafa'i ar-rashidinlarni yo'lini mahkam ushlanglar, oziqchilar bilan chilanglar dedi. Keyin ortidan nima dedi? "Va iyyakum va muhdathatil umur." Endi sunnatni muqobilida bid'atni zikr qilyaptilar. Yangi paydo qilingan ishlardan chetlaninglar, saqlaninglar. Fa inna kulla muhtathatin bid'a, chunki har qanday yangi paydo qilingan narsa u bid'at, va kulla bid'atin dalala, har bir bid'at esa zalolatdir dedilar. E'tibor bering, o'zi ko'p ixtiloflarni ko'rasizlar dedi. Shu paytda ixtilofdan chiqish, adashib qolmaslik, haq yo'lda bo'lishlikni yo'lini ko'rsatib sunnatni mahkam ushlanglar dedi. Endi shuni muqobilida odatda insonni o'sha adashishga sabab bo'ladigan narsa nima? Sunnatga zid bo'lgan bid'at. Shu yangi paydo qilingan narsadan esa nima qilinglar? Chetlaninglar. Chunki har bir yangi paydo qilingan narsa bu bid'at, har bir bid'at esa zalolat dedilar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, "Al-iqtisodu fi sunnati khayrun min al-ijtihadi fil bid'ati." Sunnatda mu'tadil amal qilish bid'atda ijtihod qilishdan ko'ra yaxshiroq degan ekanlar. Ya'ni sunnatda oz bo'lsa ham amal qilsangiz, sunnatga muvofiq amal qilsangiz, bid'at aralashgan holda ko'p amal qilganingizdan ko'ra yaxshiroq deyapti. Chunki bid'at bo'lgan amalni qancha ko'p qilmang, baribir foydasi yo'q. Lekin sunnatga muvofiq amal qiladigan bo'lsangiz, oz amal qilsangiz ham o'sha bid'at amal qilib, ko'p amal qilayotgan odamdan ko'ra ko'proq savob olasiz. Sizni amalingiz Alloh nazdida ham qabul bo'lishi umid qilinadi. Hudayfa radiyallahu anhu sahobalardan aytgan ekanlarki, mana buni yaxshilab diqqat bilan eshitinglar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalari qilmagan ibodatni qila ko'rmanglar. Ular qilmaganmi? Sizlar qilmanglar. Chunki avvalgilar keyingilarga aytadigan biror bir so'z qoldirmadi. Dindagi bor narsani ular bayon qilishdi. Bo'ldi, keyingilarga qo'shimcha qiladigan bir narsa qolgani yo'q. Avvalgilar buni hammasini bayon qilib bo'lishgan. Fattaqullaha ya ma'sharal qurra, keyin bid'at amallar ko'p uchraydigan kimsalarga alohida xitob qilib qorilarni o'ziga. Haqiqatda qorilarda Alloh saqlasin, agar haq yo'lda, sunnat yo'lida bo'lgan qorilar bundan mustasno, aksar qorilarda bu narsa uchraydi. O'sha paytda mana Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu radhiyallohu anhu alohida qorilarga xitob qilma deyapti. Bid'at shularda ko'p uchraganligi uchun: "Ey qorilar jamoasi, Allohdan qo'rqinglar. Xudu tariqa man kana qablakum, o'zingizlardan oldingilarning yo'lini mahkam tutinglar." deb aytgan ekan Hudayfa radhiyallohu anhu. Demak, e'tibor bering. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar qilmagan ibodatni qilmanglar deyapti. Shuning uchun Mavlidni masalan nishonlaydiganlar, shu Mavlidni sahobalar qilibdimi? Nabiy sallallohu alayhi vasallamni siz bilan bizdan ko'ra yaxshi ko'rgan kishilar, jonini fido qilishdi, molu dunyosini fido qilishdi sahobalar. Mavlid qilayotganlardan so'rasangiz, biz Nabiy sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rganimiz uchun shuni siyratini o'qiymiz, tug'ilganiga xursand bo'lib nishonlaymiz va hokazo deb turib o'zini qilayotgan ishlarini oqlamoqchi bo'lishadi. Xo'p, shu agar yaxshi ko'rishlikdan darak bersa, Mavlidni nishonlamaydiganliklarini xuddi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rmaydi bular, hurmatini joyiga qo'ymaydi deb ayblayotgan bo'lsanglar, sahobalar shu ishni qilishmadi-yu? Ular yaxshi ko'rishmaganmi? Bizchalik yaxshi ko'rmaganmi deymiz? Yoki sizchalik yaxshi ko'rmagan deb da'vo qila olasizmi deymiz? Shular qilmadi-yu shu ishni. Huzayfa radhiyallohu anhu aytgandek, shular qilmagan ishni qilmanglar bo'ldi. Ular qilmadimi? Qilmaylik. O'shalar ham aytsa bo'lardi-yu, biz ham bir yilda bir jamlanib, farzandlarimiz bilan, shogirdlarimiz bilan jamlanib, mahalla ko'y bilan va hokazo qishloq ahli, masjid ahli jamlanib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tug'ilgan kunni nishonlasa bo'lardi-yu, shular ham nega qilishmadi? Qilishgan yo'q.
Şu bunlar ayetken sebeplerini hamas o şebeyten bar da imanı ziyade buluşu ve herkese siretini siret okuyumuz deyip durup özlerinin işini aklamakçı bulup nime yamanı cahı var siret okuyumuz deyip de hop şunu nime yaman cahı bulsun. Nege şunlar kıma dediğimiz? Bunlar kıma gen işini nime deyip de şunlar kıma gen ibadet mi kıma iler deyip de. Her kanda ibadet karin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den geldi mi sahabelerden Kur'an'da var mı, hadiste var mı, sahabeler şunu kıldı mı, kımadı mı? Kıma gen bulsa buldu, kımayın. Özü usuz hem, usuz hem. Dindeki var narsanın amel kısayız, şu 24 saatiz meşgul buladığı ameller var, tola sünnette. Şunu özü kifaya, sünnet bile eğer vaktin ötkü zamanda siz vakti etkizamıyız sözü. Demek ki var artıkça başka narsalarını.